Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Yangi vodiy aziz obunachilari. Bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka ukalar, musofirdagi birodarlar, chorva ishqibozlar, mana bunday boqma buqa ishqibozlar. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida optimchi va arzonchi Doniyorbekni mol fermalarimiz, xudo xohlasa. Akalar, bu yerda ozgina, ozgina, xudo xohlasa, boqma, yemga tayyor. Puli arzon. Joyidan biz yana, xudo xohlasa, qo'ldan kelganicha sizlar uchun обзор ni olamiz. Bugungi sanamiz 18 iyul, hafta kuniga chorshanba. Kunimiz hammamizga xayrli o'tsin deb videoroliklarni boshladik. Videoni ko'rishni davom ettirgan like, obuna tugmasini bosib qo'yamiz. Obuna tugmasini bosib qo'ysalaring, birinchi boradi, akalar. Anaqa yaxshilardan tanlab, birinchi zo'rini tanlab olgani bo'ladi. Do'stim, hormang. Assalomu alaykum, sog'lashim chachin. Tinchsiz? Tinchsiz, charchamayapsizmi? Bardam baq, issiqlar bilan qiynalmay. Ha, indamang, do'stim. Olib kelib oldingiz mollar. Yerlar ekan, xudo xohlasa, yemga tayyor. Xudo xohlasa. Variantlar. Tillalardan ham bor ekan, ha? Ha, hammasi свет dan bor. Gap yo'q. Nechi boshi, do'stim, endi? Do'stim, bugunga 8 bor, xudo xohlasa. 8 ta. 8 bor. Bo'ldi, gap yo'q. Qayerdan ketamiz? Mana tomondan ketaveramiz, do'stim. Bu tomondan ketaveramizmi? Ha. Bo'ldi, o'sha qoradan. O, oladan kelaylikmi? Hep o'sha yoqdan kelamiz. Ya kattasidan, ha? Nima deysiz? O'sha yoqqa tortdim. Ko'ngil tortishimga olaga ishqiboz oldim. O'sha bir jup olanimda gapiringchi. Do'stim. Analar o'ta qoni toza. Xudo xohlasa, shu to'rson deganidan. Inson degani o'ylari. Biri 20 ga olishaveradi, do'stim. Biri 18, biri 20 8 ga oshiq chiqadi. Biri 18 ga olsin jupiga. Jupiga. Bo'ldi. Narx yengil. Qarang, tortishib o'tirmayoq. Ha. Bo'ladigan bo'ladi. Tirs, tirs, tirs. Narxini ayting. Jupiga ayting. Jupiga, do'stim, bir joyga olishsa ikkalasini 17,5 emas, 17 300 000 so'm narxi beraman. 17 300 dan. 17 300 000. Chiroyli kamini qilib berasiz. Telefon qilishsa, o'rtoq, xudo xohlasa, konkret qilib kamini qilib beraman. Tanlab olishsa, ikkisining plyusi bor. Bo'laveradi. Ikkisining plyus, ikkisining minusi bor. Akalar, Nima xudo xohlasa. Nimadim? Bermagan xullas, do'stim. Endi aytdim, tortishmaydigan aytdim, tortishmayman bugun. Bugun kayfiyatimiz yaxshi, xudo xohlasa. Biri 15 ta olib ekan, do'stim. Biri 15 ta. Ha. Bo'ldi, egalari bir joyga, yengil. Qani? Bittasini bir joyga. Narxi baland bo'lsa aytaman mana. Aytaveradi, do'stim. Aha. Mana 15 816 000 emas, do'stim. Hop. 15,5 dan bir joyga olishsan, kamini qilib beraman. Chiroyli qilib. Chiroyli qilib, xudo xohlasa. Bo'ldi. Hop, 15,5 dan kami bor, chiroyli qilib. 15,5 dan, xudo xohlasa, chiroylab ikkalasini bir joyga olishsa, kamini qilib beramiz, do'stim. Chiroyli qilib. Tanlab olishsa, 100 ming plyusi bor. Bo'ldi, gap yo'q. Keyin ikkitamiz, do'stim. Panda, Qo'ng'ir bilan. Qarang. panda. Mana Ikkalasini. qarang, bo'ylari nechidan ekan? Ular bo'yi ham shunaqa, o'rtoq, birov 14, birov 13 chiqaveradi. O'lchab ko'ring, tekin o'lchash. Bittadan o'lchasangiz bo'ldi asli. Biri 12 ga olishsin, do'stim. Biri 12 da. Bo'ldi. Narxchi? Bular narxi narigilardan ham yengilroq, do'stim. Qani, eshitaylikchi. 15 million so'mdan chiroylab kami. 15 milliondan. 15 milliondan. Yana kami bor. Kami bor, xudo xohlasa, chiroylab kamini qilib beraman, do'stim. Bo'ldi. Akalar, savdo sunnat. Bu 15 million deyapti, 15 million emas. Ko'ngildan ko'tarsa 13 million so'raysizlar. Bo'lmasa 14 million. Kelishasiz, savdo, xudo xohlasa, sunnat. Kelishmagan yerimiz yo'q. Shunchadan beri kelishib kelyapmiz. Qo'ng'iroq Ikkalasini, do'stim, biri 10 ga olishaveradi. Qo'ng'iroq bo'ladi sekin, ha. Qora qorani gazi kuchli sekin. Ikkalasini aytingchi, yengil ayting. Bitta bir kishi oladigan qani? Bir kishi oladigan qilib aytaymi, do'stim? Ikkalasini bir joyga olsam, 14 300 000 so'm bo'ladi. Kami. Bobbar aka. Kami ham qilib berasiz. Sunnatiga kamini qilib beraman. Gap yo'q, akalar. Mana ketdi, mana 14 300 mingdan 14 million 15 milliondan kami bor, akalar. Hammasi bir joygachi, Doniyorbek? Mana 1, Hammasi bir joyga 15 milliondan 3, kamini qilib beraman. 4, 5, 6, 7, 8 bir joyga. Bir joyga olsin Hop, 15 million so'mdan. 15 million. 15 million so'mdan Samarqandgacha доставка sini Ichida. Do'stim. Ha. Arqon nuqta bonus hammasi ichida ketadi. Gap yo'q. 15 million akalar, mana hammasi bir joyga bo'lsa. Telefon qilsin, kamini ham. Kami ham bor, a? Kamini ham. Gap yo'q. Mana akalar, eshitdilaring, xudo xohlasa 15 milliondan kami bor bir joyga. Sekin telefon qilib, Doniyorbek mana shunaqa asalang chiroyli Doniyor yo'lga inson. Xudo xohlasa qo'ldan kelganicha akalar sizlar uchun videoliklar oldik. Qadringizga qadrim baland bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Like esdan chiqarmanglar akalar.